Assalomu alaykum do'stlar. Sofsada internet markazida bir oy davomida 7 kg'dan 10 kg'cha vesel olishga yordam beradigan mahsulotimiz Samyuol mahsulotimiz bo'ladi. Bu Indoneziya davlati ishlab chiqargan mahsulot va zararsiz bir oyda 10 kg'cha vesel olishingizga yordam beradi. Bemalol Sofsada internet markaziga bog'lanib xarid qilishingiz mumkin. Assalomu alaykum aziz muxlis. Armaniston hukumatı davlat chegarasini Rossiya qo'riqlayotganidan norozi. Rossiya FSB chegara xizmati xodimlari Zvornos aeroportida ishlashni to'xtatish kerak. Bu haqida Armaniston parlamenti spikeri ma'lum qildi. Armaniston Rossiya Federatsiyasidan yuz o'girmaydi, biroq ular davlat chegarasidan kechsa to'g'ri bo'ladi deb o'ylayman. Boshqa davlat harbiylari mamlakatimiz chegaralarini himoya qilishiga ishonchim komil emas deb qo'shimcha qilgan Pashinyan. Parlament spikerining aytishicha, FSB zobitlarining xatti-harakatlari oqibatida respublika chegaralari bilan bir necha bor himoyasiz bo'lib qolgan. Ular to'g'ri Qorabog'ga kelishdi va nima qilishdi? Qilgan ishi arman xalqi Tog'li Qorabog'dan haydash bo'ldimi dedi Simonyan o'z noroziligini bildirib. Barcha so'nggi yangiliklar bizning kanalimizda. Obuna bo'ling.